Hammaga salom. Bugun Rocky Rabbitda tashkilot ulaymiz. Bugundan boshlab ulasak bo'ladi bemalol o'sha paytgacha. Ulash iloji yo'q edi. Bugundan boshlab ochildi. Mana bu narsaga bosamiz. Yana bosamiz. Open Wallet Telegram bosamiz. O'zi chiqarib qo'yadi. Mana hamyon ulash bosamiz. Bo'ldi. Juda oson, juda qiyin emas. Bemalol o'sha narsani ulab qo'yish kerak. Ana fitichka chiqadi oldida. Juda ham oson. Mana shunaqa bo'lib chiqadi. O'sha bo'lsa ulangan bo'ladi bemalol. Endi sotuvga chiqsa ham xohlagan paytimiz o'sha hamyon orqali sotishimiz mumkin. Hammaga rahmat.